o'sha oyog'yaling zotpasni opajon deb chaqirib mana yana. O'zi kim o'zi u? Qayerdadir yomonlik men uchun kuch yig'ib kelayotgandek. Kim keldi? Nega keldi? Dadajon men keldim. Assalomu alaykum. Meni ko'rganingizdan xursandligim shunday ko'zlaringizdan bilinib turdi dadajonim. Menmi qizim? Albatta. Bugun kayfiyatingiz yaxshi. Juda ham katta yog'likka o'xshaysiz. Birikta muammolarim bor. O'shalarni hal qilishim kerak. Mendan umuman xavotir yo'q menda. O'g'il bo'lsa bormi? Hali ko'rishadi mendan.